Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi mavzuyimiz uglevodlar metabolizmi, uglevodlar umumiy metabolizmi, umumiy yo'llari, ular tuzilishi, so'rilishi haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuyimizda uglevodlar o'zi ikkita katta guruhga bo'linadi. Birinchisi shakarlar, ya'ni monosaxaridlar. Ularga glyukoza, fruktoza va galaktozalar kiradi. İkincisi polimerler. Bunlar hem o zaman ikiye bölünadı. Oligosaharidler ve polisaharidlerge bölünadı. Şimdi soruluşuya geliyorum bu şey. Aşkazan içak traktı da soruladı. Avukat lokması ağız boşluğuya kirgenden keyin ağız boşluğu da tişler yordamında ve az muhtarda firmiyle tasarıda asasen mekanik parçalanış gibi çürüydü. Keyin u pastga tushib qizil o'ngach oshqozon ichaklariga tushgan sari oshqozonda va ichaklarda parchalanadi. Va ichaklarning pastki qismida monosaxaridlar bo'ladi. Monosaxaridlar qonga so'riladi. Qonga so'rilgandan keyin qon orqali kerakli organga yetkaziladi. Endi so'raldi. So'rilish uchun bizga glyukoza transportyorlar kerak, ya'ni glut. Bu katta oiladan iborat bo'lib, asosan bizga 4 tasi kerak, ya'ni glut 1 dan glut 4 gacha. Glut 1 asosan bo'ladi miyada, ya'ni gematensferik bariyerda, qonda, ya'ni eritrositlarda va buyraklarda bo'ladi. Endi glut 2 jigarda bo'ladi, me'da osti bezi, ya'ni pankreasda bo'ladi va buyraklarda bo'ladi. Endi glut 3 ga kelgan bo'lsak, glut 3 bizda neyronda bo'ladi, buyraklarda bo'ladi va platsentada uchraydi. Glut 4 uchraydi bizda muskulda va yog' hujayralarida, ya'ni adipositlarda uchraydi. Endi qonga so'rilishi keladigan bo'lsak, qonga ichaklardagi enterotsit hujayralari yordamida so'riladi. Bunda glukoza va galaktoza sodium glukoz transportyor 1 yordamida natriy importer bo'ladi, hujayra ichiga kiradi. Endi fruktoza glut 5 orqali hujayraning ichiga kirdi. Bundan natijasida natriy hujayra ichida ko'payib ketdi va kaliy natriy atifazi orqali kaliy ichkariga kiradi va bazal membranada glut 2 va glut 5 larda ochadi va ular orqali qonga so'riladi. Glukozaning umumiy metabolizmi. Glukoza hujayraga borgandan keyin glukoza 6 fosfat hosil qiladi. Glukoza 6 fosfat birinchi o'rinda glikoliz natijasida piruvat hosil qiladi. Bu yo'l glikoliz deb ataladi. Piruvatdan yana qaytadan glukoza 6 fosfat hosil qilish mumkin, ya'ni glukoneogenez jarayonida. Va piruvat kislorod sharoitidan anaerob sharoitdan laktat hosil qiladi. Laktat yana piruvat hosil qilishi mumkin. Endi piruvat aerob sharoitda astil KOA hosil qiladi. Astil KOA Krebs sikliga kirib, u yerda energiya hosil qilish uchun sarflanadi, ya'ni undan keyin elektron transplantatsiyaga kirib ketadi. Endi alanin kabi aminokislotalar piruvat hosil qilishi mumkin. Piruvatdan ham aminokislotalar sintezlanishi mumkin. Endi glukoza 6 fosfatdan pentafosfat yo'li orqali pentoza 5 fosfat hosil bo'ladi. Bu pentoza 5 fosfat bizda keyinchalik nukleotidlar sintezida va yana hosil qiladi fruktoza va triozalar hosil qiladi. Bular esa yana glikoliz uchun oraliq mahsulotlar hisoblanadi. Bundan tashqari glukoza 6 fosfat glikogen sifatida glukoza zaxirasi bo'ladi, ya'ni glikogenez bo'ladi. Yana bizga energiya kerak bo'lganda glikogen zaxirasi glikogenoliz natijasida parchalanadi.